Qirqib tashlab yuboraman kallamga endi so'zlayman hozir. Yine мазза потолок lardan yana birisi bitti, imunda birisi, bu yoqda birisi. Imdonda motli. Beraverasizlar. Yine xizmatlarimiz kerak bo'lsa, kassaviy nomerlarga murojaat etinglar, jo'ralar. Yine bugun Bokri jamoasi yana bir xonadona мазза shiqqi luxury потолок larni qistirib berdi. Video davomida o'zlaringiz ko'rib baho berishingiz mumkin. Va videoda ko'rsatib bergan xonamiz zal hisoblanadi. Hozir sizlarga kuxnya bilan koridordan ko'rsatib o'tamiz. Xonadon egasi koridor bilan zalni mramor variantdagi потолок ni sayladi. Kuxnyasini esa o'zlarimiz matli variantdagi потолок ni maslahat berdik. Sabab ayol kishilar ovqat pishiradi, bulashadi, yog' bo'ladi. Silsangiz matlida oppoq bo'lib, chiroyli bo'lib turaveradi. Bizning xizmatlar sizlar ham qiziq bo'lgan bo'lsa, kommentariyada plyus belgisini qoldiring. Yo bo'lmasa shu pastdagi nomerlarga aloqa chiqsa bo'ladi.